Barchalarga salom, sizlar bilan man yana doimgidek Oripov. Xo'p. Bugun cho'tki emas, bitta o'yin topdim. O'shani endi hozir sizlar bilan o'ynab ko'ramiz. O'yinni hali o'zim o'ynamadim. O'sha 35 dollarlik dosya o'ynadim, yo'q, 40 dollarlik bir erot bor ekan. 40 dollarni olamiz. Hop, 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 easy kelamiz. Pipi potato degan bir erot ekan. Gruppamizga qo'shilyapti. Bo'pti, qo'shilaylikchi. Gruppalarga qo'shilaverish kerak. Baslar gruppa emas, kommentariya. O'zbek deganlar bo'lsa, yozib ketaverasizlar. Yebat, o'yin boshlanishi bilan strawberry elephant berishyapti. Ye. Buni brat bermadi. Ana brat qo'lida anaqa turibdi, qayerdandir menga mana shu yerdan berishdi. Hamma kimdir eshilib ketyapti endi o'zicha. O'zicha zo'r-da. Bu narsani Lagrandini bolalar uni brat bermadi. Ezlachi o'ylasanglar. Kucha 250 k birinchi levelda yana. Ah, hey. Lengacht speech. Hop, jambamizni kuchaytiramiz. Va bu narsani kuchaytiramiz. Endi 1,5 million bitta geri kuchaytirsa bo'ladi. Bunga event ham bor ekan. 250 ga bitta kuchaytirsangiz necha pul beradi? 14 k. Ja, musor emas uni. Normalni ham demaydi uni. Qani yeban easy o'tdik. Ye. Yebat, 9 million. Voy kod. Xo'p qo'ydi. 9 million topgan nima? 5x lakka kelamiz. Tung tung sahur qayerdadir spam bo'ldi bolalar. Hop. Qayerda spam bo'ldi-ya? Alhamdulillah. Rahmat, sog' bo'ling deb yozayotganlarga. Hoppa, bir kan topdik. Qoch! Ya tushib ketdi. Voy negir. Voy itacha. Ol, nima yo'qmayapti? Voy, yibana savr quvlayapti. Hop. Endi bor pullarimizni yig'amiz-da, yig'dagin bu itvachchani kuchaytiramiz. Va bu itvachcha bizga sekundiga 2 k beryapti. Yetar senga bacham. Xo'p, 1.5 million bo'lganda keyin kuchaytiramiz. Ketdimgacha. Nima deyapti? Please deyapti. Donatello. Donatello Ibanello. Oh. Nubini has spawned deyapti. Shunaqa kuchaytirib tashlashgan. Bo'lmabdi bu. Hali 9,5 million chiqib bo'luvdi. O'shani olish kerak edi, bratishga. 150, 650. 6 k aytdi. Olaymi shuni? 6 k bor ekan. Yana bratishga spam bo'ldi. Opani yetmaydi, chichib beradi personaj. 6 kani olib bazaga qaytamiz. Ебать, топ. Nima demoqchi edim? Beshta spin. Oh my gosh deydi. Bola, hozir shu 0,5 foizlikdan ushlayman. Ay! 50 foizli narsa tushyapti. Buning miya. 48 foizli narsa. Eksklyuziv va Celestial tushib ber. Eh, nima bo'lma. Voy, блин, hammadan ketdi. Yana 5 ga tushdi, ебан. 4 minutdan yana bitta spin berak ekan. Mayli, shu yerdan upgradega kirib bo'lmaydimi? Qaytish kerak zonaga. 2 ga. Haydaru Haydar. Haydar Dragon Meloni. Haydar, Haydar, Haydar. Ketdi, yollar, respawn qilamiz. Yo'q, qilolmay ekan. Sam olma uni. Itvachcha. Itvachcha. Иди сюда, bo'ling. Ko'rasan, bola, bu mahorat deyilmasdi. Lekin qanaqadir баг bo'lib deyiladigan bo'lib qolibdi. Qo'yil, itvachcha. Spawn deyapti. 4 millionga bitta yer olamiz. Go, ketdik endi. Ебан to'plar, ебан to'plar. Easy qilib qo'ydik-yu, 12,5 k bergandan keyin. Bitta 9,5 million spawn bo'libdi lekin. Ana shu yerda. Mana shu yerda bitta o'g'lim. Voy, itibet. Tasha. Bu basharani bolalar to'plarga qo'shib qo'yishibdi. Respawn qil buni. Блин, tezlikni kuchaytirish esimdan chiqib qolibdi. Bazaga qaytib, от tezliklarimizni kuchaytiramiz. Ketdik. 3 millionga jumpimi? Voy, блин, ishlatib qo'ydim pulni. Speedga qo'ymadi. Speed endi ko'chaga chiqib sadaqa so'rab yurar. Nima endi, nima ham deymiz? 167 ga kuchaytirib olaman. Bo'ling. 6 7 6 7 7 6 7 6 7 6 6 6 6 7 deydi-ku. Har мусор lar spawn ekan. U marta 150 dollar. Dollar basharalar 1 k. Yana sovg'a, yana 12,5 k. Bu safar kuchaytirilmagani bu. Yana 12,5 k ekan. Bitta spam bo'lyapti shu yigitavachchalar. Itvachcha. 700 dollar. 5 ga. Master Food 2,5 k. Chiqarmasam shu 5 gani olib ketaman. Easy chiqib qo'ydim, bilmasdan. Bala ketdi. 10 k, 17 k. Mutatsiyalilar bor ekan bu yerda. 45 k. Olaymi bola shuni? Da keyingisi 100 k. Keyingisi yerga ket. Go, keyingisiga chiqdik. 40 k, 3,5 k, 1 million. Sekretidan o'zi ham. Yana 5 ga tushdi. 4 million. Uy, mutatsiyalilar. Uy, 4 millionni olaymi? Da keyingi seriyaga chiqarmasam. Ozgina qoldi-da, 4 millionda ol. O, 4 millionda. O, 4 millionda. Qoch endi. Hech qanaqa ikkita brainrot shart emas, iban. Chiqib qolaylik, ana 1 millionni olib ketamiz. Ya, tushib ketdi. Ya. Cho'tki narsa bor ekan bolalar. Ya. Bermadi Fluri Flura. Voy negar. Bermabdi. Ben chiqib 1 milliondan olmoqchi edim-da, chichib edim bolalar. Hop. Qo'yamiz. Nechi pul bu? Tekinlanadi. Hop, ancha kuchaytirish kerak. 1 millionga yana bitta. Yonigacha speed. Endi go kitty. Easy chiqishing kerak. Ikkinchi zonagacha. Yo'q. Ikkita zona. Ikkita zona sakrash bizga emas. Bizga emas. Biz hali yoshlik qilamiz. Legendarniy. 4 million olib ketsam bo'lardi. 225 ga 1 million. Oppani chiq. Voy, chichib qo'yapti, блядь. Razgon bilan kelib chiqsa bo'ladimi? Mana shu yerdan. Go qani razgon bilan. Chiq. Chetmayapti ana Flurani olib qochiverish kerak. Ol Isuk sokolahda. Oy, oma, sakra, tinchgina. Ya bat, nima bak? Ay. Ya dam. Ya dam. Ya bam. Git. Ketdim, uni basharalaman o'sha bo'ladi hozir. Itvetda. Oldik. 1 millionlik sekret oldim o'zi. Easy money million yig'ib tashlaydi ular. Ayniqsa bratishga 22 million ekan kuchaytirish. Hop, 22 million kuchaytirsa nima bo'ladi? Necha pul berasiz kuniga? Sekundidan. Va 1-2 million. O'ylagan narsa bo'ldi. 22 million kuchaytirsam bo'ladi. Nima? Yetti jumpimizni kuchaytiramiz. Buyog'iga yetmay ekan. Ko'la chiqqan joyiga kirib ketdi. Maytdan sadaqa pullarni olamiz va maytdan haqiqiy pulni olamiz. Va bunga yana jumpni va oshib qolgan 1 millionga speedimizni kuchaytiramiz. Go ketdi endi. Oxirgi zonaga. Maytda qanaqadir event tekkan bir brainrot bor ekan. Evet. Hali 9 million bor-da, ishoninglar. 9 million. Oddiy zonada ishlayapsizlarmi o'g'lim? 9 millionga nimalar qilsa bo'ladi? Aka, 12da nima bor, topingchi? Yo'q, 12 chiqdik. 45 ga 180 ga miau bor ekan, miau. Men durjamni yo'llamay so'rayapti. Tepaga chiq. Endi aniq Celestialgacha chiqaman. Celestial mani kut 70x lak 450 ga millionliklar yo'qmi? Imbatidan brainrot. Chichib qo'yishdi-yu valla, shuncha chiqqandan keyin sip. Hop, bundan tepasiga chiqolmaymiz. Bolalar shu yerda bir yaxshi brainrot spam bo'lishini kutib turaman. Keyin qaytamiz. Mana bolalar 1x, ya'ni yana cheatermi? Mana shu spam bo'luvdi, ololmay qoldim. Yo'q, qayerda spam bo'lgan ko'rsatmaydi, qaysari edi. Celestial spawn derdi, bir g'alati o'yinni video olib bergan. Birinchi 3 ta kerak, kerak yo'q. Bu kerakli moshlarga o'ymasaga ketdik. Shturoshmascha Celestial zonaga go ketdik. Ko'timizni keyingi zonagacha olib qochamiz. Bu Brix qayerda spam bo'lgan ko'rsatmayapti, blin. Bala bu uyda o'sha yerda tugagan. Hech kamyon bilinmay. Sizlar bilan Oripov bo'ldim, keyin joyda ko'rishguncha.